Temur tuzukları. Uruç vaqtida qilgan 6-chi kengashim. MTRK audio kitoblar. U shundan iboratki, yarimsir tasarrufimga o'tib, yaralarim tuzalgach, Balx sarhadidagi tog'larda turib, o'sha yerda qo'shin to'plab, Movarounnahr mulkini zabt etish uchun yurish qilmoqchi bo'ldim. Balx hozirgi shimoliy Afg'onistonda, Mazori Sharif shahrining g'arbidagi ko'hna shahar. Kengash shunga to'xtagach, bu yerdan otlanib chiqib qarasam, men bilan faqat 40 otliq kishigina qolgan ekan. Lekin ularning barisi aslzoda, amirzoda, nasli pok yigitlar edi. Shundayin azamatlar bu og'ir kunlarda nima uchundir mendek oltin ummolsiz, oziq-ovqatsiz bir kishiga hamroh bo'lib itoat qilib yurganlari uchun Tangri taologa shukrlar aytdim. O'zimcha Alloh taoloning men bilan qilarlik ulug' ishlari ko'p bo'lsa kerak kim o'zim kabi yigitlarni menga bo'ysundirmish deb o'yladim. So'ng Balx tog'lariga qarab yo'lga tushdim. Ketayotganimizda Yildirim Qorachor Noyon avlodidan bo'lmish Siddiq Barlosga duch keldim. Meni izlab sargardon bo'lib yurgan ekan. 15 otlig'i bilan kelib menga qo'shildi. Uning kelganini yaxshilikka yo'ydim. O'sha kunlari ov go'shtlari bilan kun kechirmoqda edik. Shu zayilda ilgarilab borarkanmiz, yiroqdan tepa ustida bir to'p kishining qorasi ko'rindi. Oldinga yurganimiz sari soatma-soat ularning soni ham ortib bordi. To'xtadim. Bular kim bo'ldi ekan deb ularning oldiga qorovullar yubordim. Qorovul, xon o'rdasini qo'riqlovchi harbiy bo'linma. Qo'shinning markazi, qanotlari, ilg'or va o'g'riqni qo'riqlab boruvchi yoki qo'shinning oldida boruvchi xabarchi maxsus harbiy guruh. Ular borib Amir Temurning sobiq navkari Qozonchi Bahodir ekan va jeta lashkaridan 100 otliq bilan ajralib chiqib, shundan beri amirni izlab sargardon bo'lib yurgan emish degan xabarni olib keldilar. Buni eshitib, yerga bosh qo'yib, Tangri taologa shukr qildim. Darhol Qozonchini huzurimga olib kelish uchun odam yubordim. U kelgach, tiz urib oyoqlarimni o'pdi. Men ham uning ko'nglini olib, mandilimni boshiga qo'ydim. So'ng bu yerdan yurib, Darai Arsaf degan joyga kelib tushdim. Darai Arsaf. Balx tog'lari ichida joylashgan dara. MTRK audio kitoblar. Ertasiga otlanib, darani aylana boshladim. Uning o'rtasida bag'oyat xushhavo bir tepalik bor ekan. O'sha balandlikka chiqdim. Lashkarlar ul tepalikni qurshab joylashdilar. O'sha kecha juma tuni edi. Tong otguncha Xudodan madad so'rab uxlamay chiqdim. Tong otgach bomdod namozini o'tadim. So'ng qo'limni duoga ochgan edim, ko'zlarim yoshlanib, yuragim bo'shashdi. Tangri taologa yolvorib, meni bu sarsonlikdan qutqarishini tiladim. Duo tamom bo'lganicha ham yo'q ediki, uzoqdan bir to'p odam ko'rindi. Ular tepalikni yonlab o'tib ketmoqda edilar. Otlanib, ularni kimligini bilish maqsadida orqalaridan bordim. Qarasam, hammasi bo'lib 70 otliq ekan. Ulardan so'radim. Bahodirlar, kim bo'lasizlar? Ular javob qildilar. Amir Temurning navkarlarimiz. Uni izlab topolmay kezib yuribmiz. Men dedim. Men ham amirning navkarlaridan biridir men. Yuringiz, sizlarni uning oldiga boshlab borayin. Ulardan biri otini choptirib borib, gapimni o'z sardorlariga yetkazibdi. Biz Amir Temurning huzuriga olib boradigan yo'l boshlovchini topdik debdi. Ular otlarining jilovini burib, meni darhol huzurlariga keltirishni buyurdilar. Ular 3 favj ekanlar. Birinchi favjning sardori Tug'luq Xoja Barlos. Ikkinchisiniki Amir Sayfiddin. Uchinchisiniki Tutak Bahodir ekan. Meni tanigan zahotlari
o'zlaridan keti yozib otdan tushdilar. Tiz urib uzangimni o'pdilar. Men ham otdan tushib har biri bilan quchoqlashib ko'rishdim. Mandilimni tug'liq xojaning boshiga qo'ydim. Juda nozik ishlangan oltin bilan ziynatlangan kamarimni esa Amir Sayfiddinning beliga bog'ladim. Choponimni tutak Bahodirga kiydirdim. MTRK audio kitoblar. Ularning ko'ngli yumshab, bag'oyat ta'sirlandilar. Men ham qattiq ta'sirlandim. Paytida jamoat bilan namozni ado etdik. So'ngra otlanib, qarorgohga borib tushdik. Majlis qilib to'y berdik. Ertasi kuni Sher Bahrom ham keldi. Sher Bahrom, Xuttalon amiri. U ilgari yoshlik qilib, mendan ajrab, Hindiston zaminini havas qilib ketib qolgan edi. O'z qilmishidan pushaymon bo'lib, mendan kechirim so'radi. Men uni quchog'imga oldim va uzrini qabul etdim. Shu qadar unga mehribonlik ko'rsatdimki, u xijolatdan butunlay forig' bo'ldi. Audio kitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. MTRK audio kitoblar.